Ha, o'sha, mana, Nexia cho'ntak qo'yadi. Ey, Shuncha akkumulyator bozorda turib, men jaket deyman. Siz endi Ha? Rostmi? Pul yotqizmaymiz debdilar-da. Nima gap? Nima gap? Ishlab o'tdim. Ha. Ha. Mura butun. Ha, baribir Jiguli Jiguli, to'g'ri? 5-6 bo'lmas. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Pishgan moshina bu. Ha, fayna qanday? O'sha pishgan debdi-da, mana o'ylanibdi-da. Hozir akkumulyator ochib ochdi. Erkalik qilaman sanga. Bo'lmasam o'zingiz qo'yib beramiz. Hop. Damas'ga nechi pul zo'ri? Damas'ga to'g'ri mi oshna? Ya bu yerda endi labut рабочий manga chiqib. Hop, assalomu alaykum obunachilar. Lovlaga Bolon bozoriga keldi. Oshnamiz akkumulyatorlar o'tirib qolgan ekan, bitta akkumulyator qilib berdi, Volt deganman. Kimga shunaqa xizmatlar kerak telefon qilaverasizlar. Namangan shahar bo'yicha доставка установка bepul. Oshna, yaxshilik ko'chaylik. Qo'ygani o'ldi.